Qirg'izistondan kelgan novoslar 16 million 550 ming so'mga ikkitasi sotildi hozir. Qaydan chiqyaptimi? Mana chiqyaptimi bular? Mana chiqyapti. Sadir akamikmi? 16 million 550 ming so'mda ikkitasi sotildi. Endi bularni bo'ylarini aytamiz. Bo'ylar taxminan 15 atoq chiqadi novoslar. Yoshlari 1 yoshda turadi. Kilolarichi taxminan qancha chiqadi? Ketdi mo'sh. Necha kilodan chiqadi shular taxminan? Bordan. Sadir aka taxminan 220 atoq chiqadi. 200 oshiroq chiqadi novoslar. Nechta bo'ldi hozir? 18 ta. Eng kattalarni tanlab olishdi? Yo'q, eng kichkinasini tanladim. Kichkinasini. Demak, hamolam, ha. Kichkina onlardan chiqib ketishdi. Bularda ham savdosi bo'layaptimi? Mo pakanasi ham savdo ekan-a? Yurib kelyapti ekan mashina. Mashina nechta bo'lgan ekan? 9100 beryapti. Bermadilar. 3tadan bu 3tasini bo'layaptimi? Uchalasi. O'rtadagi ikki chek kerak. 9100 dan. Qolganlari ta 9 dan atrofida bo'layotganda. Yevana tron. Hammasini 9 dan. Nechta bor hozir aka? 8 ta, 2 ta. 16 ta qoldi. 9 dan bermayapsizmi? Qozimoz qoldi. Picha 1-2 so'm. Qo'y sotiladi. Qiziqarli nomerda ayting. 90lik. 90lik. 387 1051. Kelog'a sizlar nechi Andijon viloyati Oltinko'l tumanida shunaqa novoslar kelish boshladi. Bu ham sizlardan. Bu ham zo'r ekan. Mashina ham zo'r ekan. Mashina o'zi nechi bo'ldi? 92 kilosi. 92 mashina ham zo'r ekan. Qiziq qadalar qo'ch chiqmaslar hozirgi nomlarga shunaqa ichida endi. Bunaqa zo'llar ham bor, o'rtachilari ham. Hammasidan bor ekan, mana u ham kuchli ekan. Qirg'izistondan novoslar, eng qizig'i kecha kelib mana bugun bozorga chiqqan, tanlanmagan hali beri. Endi tanlashgan bo'lsa, bugun tanlashgandir ichida. Olib chiqib ketganlar. Tayin novoslarimiz, avlik yo'l bittasi anglicha o'xshaydi ekan. 92 avlik yo'lga qorasiga 800 qancha dedingiz? 8 million dedi. 8 million. Qirg'izistondan o'tgan-a? Qirg'izistondan o'tgan. Mo'za anglicha o'xshab ketyapti. Anglicha ekan-a. Anglicha ekan boshini ko'tarsa ko'rinardi. Bunisi mana anglus. Men tozasini olsam, sotishgan ekan menimcha. 8 million unga, naringa 9 million 200. Bermadilar 8 892 ga. Ha, ikkalasini 92 so'rayapti. Ikkalasini 17 ga bo'layapti ekan. Ha. Ozmas qoldimi men velorni mana shu. Az qoldi, bera olamiz aka, yo'lda qildim. Bu ham sizlardan? Ha, bular ham bizdan. Bular mesni. Bular mesni novoslar, yoshlari bularniki, bu balandroq bularniki, bu 15 ta turib chiqadi, ularcha pakanlar. Yo, to'sib qo'yaman. Shu Nechtasini? 6tasini. Hammasini kattalar. 10-17 qilyapti, qoralimi? Hozir bu yerda 6ta katta sariqqa 9 nomli bo'lsa, mana uni o'zi 7. Messining novoslar. Ular yaxshi tayyor qilib qo'ygan. Hamma novoslar. 200 kilodan kelasiz ular. Taxminan. Bular aka 300 dan keladi bular. 300 ga boramiz. Ha, 300 dan keladi. Oran qayda? Mondas. Oramiz hozir. Nomlarda ayting qiziqqanlar. 93-li aka. 93-li. 257. 257. 0333. 0333. Ili 250-dan oshiqmi? 250-dan oshiqmi? Ha, oshiq bo'ladi. Ana qoshiq bo'lsinlar. Navbatdagi novoslarimiz 14 millionga sotildi. Qashqadaryoniki. Qirg'izistonnik emas. Yo'q, Qashqadaryo. Qashqadaryo novoslar 14 millionga. Yaxshimisiz? Hayda Valijon, ketaver. Ha, ketdingmi? 14 ga sotildi. Yana ovozimiz shved. Men Qirg'izistondan kelganmizdan keyin qulaylik qilgan 7,5 million so'm savdosi bo'lyapti. 7,5 million. Kishi beraman deyapti nariga. 16 ga. Bu vaqtda boshqacha ekanda. 7,5 bo'lyapti. Qirg'izistondikimi bu? Qirg'izistondiki. O'zimiz mesnimi 6 million qilyapti. Bu 6 million savdosi bo'lyapti. Egasi quvali mana. Egasi quvali chiqarib yuboring. Mumol zo'r ekan. 7,5 savdosi bo'lyapti. Do'sh endi bir 6 oylik 7 oylik bo'lsa kerak. 7,5 million so'm savdosi bo'lyapti. Sifati zo'r ekan lekin. Yosh yosh. Shved. Nechir bo'ldi novos? 7200. 7200 ketyapti. Mana u 7,5 ni turibdi. 7,5 ni yaxshiroq o'xshayapti mendan ko'ra. Nech bilgirdi ekan? 68,5. 68,5.
6 milyon 850 bin so'm. Yoshi bir yoshdan o'tgan. Endi vodiyda muallim bo'lsa kerak, yana muallim. O'zbekistonning muallimi ekan. Hozimas qoldi. Qiziqqanlaring nomer ayting. 97 91 74 00. Ozmoz bilan bitishamiz. Xohlas ozmoz qoldi. Nech pulga ketdi ashnovas? Sotilgan yo'q. 6.5 dan kamida. Nechtasi bor sizda bedor? Hammasimi yo'q. Hammasi. Navbatdagi novoslarimiz O'zbekiston mollari. 6.5 dan kam bor. Savdolar nech pulda bo'lmoq ikkinchidagi? 5.5. Qo'y suyi bo'lmadimi? Qo'y suyi 5.000 dan 300 mingdan beryapti. Bermadingizmi? Hammasiga. Ketyapti deb qo'ydim. 5 million 300 ming qo'y suyiga, 5 million 5.5 million savdosi bo'lyapti. Xo'sh, yoshlari endi bu. 5 tasini mag'ini 5 milliondan bo'lsa, 10 ta mag'ini shunaqa bo'ladi. Bo'ylari birdan oshiqroq novoslar, birda to'g'ri novoslar. Yoshlari bormi? 7 oylik to'g'ri. Mana shunaqa 5 7 oylik to'g'ri. Dastagilari ham bor-a? Nomerda aytingmi o'zingiz? 94lik 138 17. Gala qossalarni dastakasi bilan qilib beriladi. Vodi bo'ylab qilib beraveramiz. Manzil Andijon viloyati Bo'ston tumanida. Bo'ston tumanida Dala qochiq qo'shilgan. Xo'p, sog' bo'ling. Vatan novoslarimiz 16.5 million savdosi bo'lgan ekan novosda. 16.500 million so'm savdosi bo'lgan. Hozir nariga nariga bo'lyaptimi? Nechmi bo'lyapti? Samolar bo'lyapti. Samolar bo'lyapti. Samolar bo'lyapti. Nechmi kirdi? 8 million. Mesni ekan bu ham. Mesni 8 million so'm savdosi bo'lyapti. Yosh endi. Bir yoshdan o'tganroq. Haqiqiy vodiy demoqli o'xshayapti. Xohanaki emas. Navbatdagi novosimiz 9 million 550 ming so'm sotilibdi. Shu novos. 95.5. 95.5 ga sotilibdi. Mesni ayoq qo'l uzun bo'lsa-da novos ekan, bo'yi 25 dan oshiq o'xshayapti. Yosh 1 yoshda turardi. Navbatdagi novosimiz 8 million so'm savdosi bo'lgan. 8 million. Novosimiz hozirgi savdosi 6 million 100. Undan oldinroq 6 million 200 ming savdosi bo'lgan edi. Nechta bo'lyapti? 5 million 700 ming savdosi bo'lyapti. 5 million 700. Buni so'ng nayi 9 million. Aytadi buni. 10 million shvetiga, 9 million sarig'iga pul berilyapti. Bular mesnimi? Ha? Qirg'izistondan keyin o'xshayapti. Qirg'iz. Sirg'a qulalar qirqilgan. O'xshayapti endi, qirqilgan lekin. Bo'ldi aka. 10 million 9.5 million. 10 million so'm 9.5 million so'm. Hozircha yozdim. Hozir shunaqa? Hozirgi bahosi. Aytamanda-chi, balandroq bo'lgan. Ertalabda qo'limiz tegmadi, endi ushadi-da, nariga mollar bor edi. Tili 583 47. Yelog'och qoslaymi bo'ladi? Bunaqa qoslaysiz.